assalomu alaykum hurmatli do'stlar bugungi hikoyamiz sevgisizlikdan qiynalayotganlar uchun unaqa odamlar ham bor oramizda o'zimizni hayotimizda ham shunday paytlar bo'ladi gohida hech narsani sev olmaymiz masalan yaqinda bir ukamiz bizga maktub yozdi hatto onamga mehr ko'rsata olmayapman degan joylari bo'ldi xuddi ana shunday bir odam bor ekan doim sevgisizlikdan iztirob chekar ya'ni atrofida uni o'rab turgan hech bir narsaga qalbida muhabbat rahm shafqat e'tibor g'amxo'rlik bunaqa narsalar yo'q ekan juda badjahl oldiga odamlar yaqinlashib bor olmaydigan mana shunaqa bir odam ekan endi o'zi ham buni tushunib yetibdi va bu juda ko'p og'rinar ekan nega men bunaqaman nega men bunaqaman deb og'rinar og'rinarkanda o'zini holatidan Bı, o'zi va bir kuni bir olim odamni yoniga boribdi domla menda mana shunday bir nima bor kamchilik bor nima kamchilik bor sevgisizman odamlarni hayvonlarni parrandalar o'simliklar nima bo'lsa bo'lsin hech bittasiga qiziqishim yo'q muhabbatim yo'q hayotda hech bir narsa yo'q meni harakatga keltiradigan bu holatda yashash o'zimni ham jonimga tegdi kesakday bo'lib yashayapman bir quruq e, daraxtday qurib qolgan daraxtday meni ahvolim ayolingni yaxshi ko'rmaysanmi yo'q ayolimni ham yaxshi ko'rmayman farzandlaringni hem yaxshi ko'rmaysanmi erkalamaysanmi suymaysanmi yuzlaridan o'pmaysanmi yo'q hayvonlar hayvonlaring bormi bor nima hayvonlaring bor sigirim bor itim bor tovug'im bor bitta echkim bor keyin boyagi odam aytdi bir vazifa topshirsam sen bu vazifani bajarasanmi so, albatta bajaraman nima vazifa bo'lsa bajaraman qalbimda muhabbat paydo bo'lsa bo'ldi vazifa shundan iborat bir oy kechki taomdan oldin echkini ovqatlantirasan ovqatlantirarkansan u taomlanayotgan paytda uni boshlarini silab qo'yasan tomoqlarini qashlab qo'yasan ya'ni erkalaysan uni ikkinchi oy har kuni yarim tunda turib echkiga alohida taom tayyorlaysan uchinchi oy endi echkini har kuni bir necha soat eng yaxshi ko'kalamzorlarda o'tlatasan to'rtinchi oy o'zing yotadigan joydan bir unga joy tayyorlaysan va yoki <laughs> o'zing uni yoniga <laughs> borib <laughs> yotasan <laughs> beshinchi oy echkini so'yib yarmini qo'ni qo'shniga tarqatasan qolgan yarmini o'zing bola chaqang bilan o'tirib nima qilasan yeysan odam aytibdi shuni qilsam bo'ldimi shuni qilsam qalbimda sevgi paydo bo'ladimi olim odam tabassum qilibdi avval qil keyin natijaga qaraymiz debdi odam olim aytganday har kuni kechki taomdan oldin echkisini ovqatlantiribdi unga yaxshi qarabdi orqalarini qashlab qo'yibdi soqollarini qashlab qo'yibdi bir oy shunday o'tibdi ikkinchi oy har kuni tunda uyg'onib echkisiga alohida ovqat tayyorlab yediribdi ikki oy o'tibdi uchinchi oy echkisini har kuni bir necha soat ko'kalamzorlarga olib chiqib nima qilibdi o'tlatibdi eng yaxshi yangi chiqqan o'tlardan yulib kelib echkisiga yediribdi u bilan o'ynabdi shoxlashibdi bu qildi bu qibdi xullas vaqt o'tibdi uchinchi oy to'rtinchi oy echkisi yotadigan joyga somon to'shab kechqurun borib yonida yotibdi vaqt beshinchi oyga yetib keldi nima qilish kerak echikini so'yish kerak odam aytibdi men bu fikrimdan qaytdim boramanda bu vazifani bergan odamga men so'zimdan qaytdim echkini so'ymayman bu o'yinda men yutqizdim deyman debdi odamni oldiga borib shu echkini so'ymasam bo'lmaydimi shuni so'yishim shartmi desa odam aytibdi albatta shart echkini so'yishing shart bo'lmasa bo'lmaydi deb majburlabdi boribdi o'zi harakat qilibdi pichoqni olib so'yolmabdi yig'lay yig'lay yigla deb ko'ngli to'lib hiqillab qo'shnisini chaqirib kelibdi qo'shnisiga aytibdi shu echkini so'yib bering qo'shnini hech gapdan xabari yo'q echkini so'yibdi odamzod u echkini so'yayotgan paytda qarab tura turolmadi teskari qarab turibdi qo'shnisi echkini so'yib bo'laklarga ajratibdi maydalabdi va uyiga qaytibdi echkini egasi sevgisiz odam echkini bir qismini qo'shnilarga tarqatibdi qolgan bir qismini uyiga farzandlariga olib kelibdi o'sha kundan boshlab hayotini halovati yo'qolibdi nima qilsa echkisi esiga tushaveradi u yoqqa qarasa ham echki ko'rinadi buyoqqa qarasa ham echki ko'rinadi oxirni yonidan o'tib ketsa ham echki ko'rinadi ko'chada ko'kalamzorni yonidan o'tib ketsa ham echki ko'rinadi qayerga qaramasin echki ko'rinadi kechki ovqatni yesa ham echki esiga tushib ketaveradi yarim tunda uyg'onib ketadi o'rganib qolganku yarim tunda turib ovqat berishga yana echki esiga tushib ketaveradi bir kuni qizi o'ynab yiqilib qo'llari shilinib ketibdi chopib borib ko'tarib olib tabibga olib chopibdi ayoli hayron bola yaqiniga borsa qo'lini orqasidan qo'yib og'zi burnini qon qilib qo'yadigan badjahl zolim bir erkak o'z uz o'zidan farzandini yiqilgan farzandini bag'riga bosib tabibga olib chopdi bolasini qaytarib tabibdan uyga olib kelgandan keyin ayoli hayron bo'lib tursa ayolini qo'llarini qo'llari orasiga olib uzr so'rabdi shuncha yillik qilgan zulmi qahri g'azabi uchun hamma hayron bu odamga nima bo'ldi nima o'zgartirdi bu odamni u odam nima qilsa hamon echki esida hamon echkisini so'yganini eslab so'ydirganini eslab nima qiladi eziladi siqiladi qalbi behuzur bo'ladi mahzun bo'ladi shunday kunlarni birida boyagi olim odam esiga tushib qolibdi bir ziyorat qilay shu odamni deb u odamni yoniga borib assalomu alaykum vaalaykum assalom ilk kelganingizda bolam ko'zingizdan g'azab nafrat otilib turardi endi qarayapmanki muhabbatga to'lib toshibsiz qalbingiz ishq bilan to'libdi desa ha shunday bo'ldi ustoz shunday bo'ldi hamma hayron o'zim ham hayronman har narsaga nisbatan bir mehr bir muloyimlik muhabbat rahm shafqat paydo bo'ldi qalbimda bir savol bermoqchiman nima savol shu echkini so'ymasam bo'lmasmidi deganda odam aytgan ekan bo'lmasdi og'riqlar iztiroblar huzunlar bo'lmagan qalbda muhabbat bo'lmaydi muhabbatni anglab yetish uchun ham bir odamni seva olish uchun ham bir narsaga mehr ko'rsata olish birini boshini silash boshqasini turg'izib qo'yish kimgadir yaxshilik qilish kimgadir kulib qarash tabassum hadya qilish uchun ham insonni qalbida ozgina og'riq bo'lishi kerak huzun bo'lishi kerak mahsumlik bo'lishi kerak biz ham qalbimizdagi og'riqlardan ularni borligidan og'rinamiz gohida noliymiz va buni atrofimizdagilarga bildiramiz aslida bizni inson qilib turgan bizni insonday yashatib turgan rahmli shafqatli mehribon marhamatli qilayotgan narsalar ana shu qalbimizdagi og'riqlar yo'qotishlardan kelgan xatolardan kelgan nadomatlar bizni insonday yashatayotgan shuning uchun muhabbat mahzunliksiz tasavvur qilinmaydi bir ishq huzun bilan og'riqlar bilan ishqdir shunaqa i̇şte. 嗯。Oh.